Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sardor Rashidov Ixtiyorovich 1991-yil 14-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Jizzax viloyatida tug'ilgan. Millati o'zbek. Qatar eski klubi va O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Sardor Rashidov Bunyodkor futbol akademiyasining tarbiyalanuvchisi. U Jizzaxning Sug'diyona yoshlar jamoasida o'ynadi. 2010-yil yozida u Toshkentning Bunyodkor yoshlar jamoasida o'ynay boshladi. Keyinchalik u klubning asosiy jamoasiga qo'shila boshladi va 2012-yildan jamoaning asosiy o'yinchilaridan biriga aylandi. Rashidovning Bunyodkordagi eng yuqori cho'qqisi 2013 va 2014-yillarga to'g'ri keladi. Uning o'yini tufayli xorijiy klublar Rashidovga e'tibor berishni boshladilar. Xususan, unga Moskvaning CSKA, Italiyaning Inter, shuningdek Qatar, Birlashgan Arab Amirligi va Saudiya Arabistonining bir qator klublari unga qiziqishini bildirdi. Bunyodkorda Sardor Rashidov jami 78 ta o'yin o'tkazib, 22 ta gol urgan. 2015-yil iyul oyida Rashidovning Qatar Al-Jaysh klubiga o'tish haqida e'lon qilindi. Qatar klubi futbolchini 2 million 200 ming AQSh dollariga sotib oldi. Al-Jayshga o'tib Rashidov tezda birinchi jamoada o'z o'rnini ta'minlab, yetakchilardan biriga aylandi. 2018-yilda u Toshkentning Lokomotiv klubiga o'tdi va u yerda O'zbekiston Superligasi g'olibi bo'ldi. 2019-yilning yanvarida uni Portugaliyaning Nacional klubiga o'tishi ma'lum qilindi. Biroz vaqt Portugaliyaning Nacional klubida o'ynagan Sardor Rashidov yana Qatar chempionatiga qaytdi. Hozirda Qatar eski klubida o'ynamoqda. Sardor Rashidovni O'zbekiston milliy terma jamoasi safiga chaqirilishi 2013-yil oktyabr oyida O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Sardor Rashidovga e'tibor qaratdi va 2013-yil 31 oktyabr kuni Osiyo Kubogi 2015 Saralash turnirida O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi sifatida debyutini o'tkazdi. Vietnamga qarshi o'yinda u to'p kiritdi. 2015-yilda u Osiyo Kubogi 2015 final musobaqasida ishtirok etdi. Jamoasining 4 ta uchrashuvida ham maydonga tushib, 2 ta gol urdi. Ikkalasi ham hal qiluvchi o'yinda Saudiya Arabistoniga qarshi 3-1. Yutuqlari: O'zbekiston chempioni 2010, 2011, 2013, 2018 yillar. O'zbekiston vitse-chempioni 2007, 2012 yillar. O'zbekiston kubogi g'olibi 2010, 2012, 2013 yillar. O'zbekiston kubogi finalchisi 2014 yil. O'zbekiston Super Kubogi sohibi 2014 yil. Osiyo Chempionlar Ligasi yarim finalchisi 2012 yil. Sardor Rashidovga omad tilab qolamiz. Kanalimizni kuzatib boring.